Bosh vrach ham yaxshi ekanlar, kirdilar. Juda chiroyli, e'tiborda. Alloh rozi bo'lsin. Avvalambor prezidentimizga rahmat. Shularni shukurda qilib, chiroyli xizmatlarni qilishyapti. Kayfiyatni ko'tarish kerak. Hech qachon bu kasal bilan og'ridim deb o'zingizga o'zingiz olmang bu kasallikni. Harakat qilib, kayfiyatingizni ko'tarib, qo'lingizni bizga cho'zsangiz, Xudo xohlasa biz birga sizni shu kasallikdan olib chiqib ketamiz. Bugun tashakkurim aylayin sizga izhor. Sadoqatim mehrimdan sizga haykal qo'ymoqqa, qarshingizda bosh egib Zuhro turar ta'zimda, sha'ningizga bir buyuk, bir shirin so'z aytmoqqa. Tabassum yarashar ayol yuziga, quloq tuting gar g'am cheksa ohiga, ayolni qadrlang, ayolni asrang, aslo ozor bermang ayol zotiga.